Ustozim qo'rasiga kelganmiz. Ustozim shu Sherzod aka meni ustozim bo'ladi, birinchi ustozim. Alloh uchun yaxshi ko'raman ustozim. Statusni bolasi, ustoz bu? Status o'g'li. Statusni bolasi. Kastaklarni olib, quloqlarini qara qanaqa bo'lgan. Maxluq bo'lib ketgan, maxluq, maxluq. Ustoz, 10,5 oylik. 10,5 oylik, a? Quloqlar 21 mi? 21 plyus qulog'i, bo'yi ana kuni o'lchashdi, 95 o'lchashdi. Mashalloh. La havla. Kallani qara, kallani yaqinlashtirib olgin. Kallani qara. Kallani. Dumi разрез larni qara. Ustoz bor ustiga kelib qoldi, qo'chqor ajratayotgan ekan. Sort сортировка qilayotgan ekan ustozim bilan. Mashalloh. Ustoz ishqibozlariga sotiladimi, o'zida qoladiganimi bu? Ya hozircha endi bu turibdi, ishqibozi bo'lsa beramiz. Ha, ishqibozi. Qo'chqorlar ko'p. Astoydil ishqibozlar bo'lsa beramiz. Statusni bolalarini mana результат, statusni результат i. Bunaqa qo'chqorlar juda kamdan kam, juda kam.